Assalomu alaykum hammaga, xayrli kun. Фасадный plitka olamida hech qaysi plitka bunaqa trend bo'lgani yo'q. Mana ko'rishinglar mumkin, bir nechta uylarimizga xuddi shu plitkadan urdik. Va bugun yana mana shu plitkadan tayyorlash jarayoni davom etmoqda. Sariq qora rangimiz, trenddagi rangimiz Samarqand shahriga tayyorlanyapti, ko'rishinglar mumkin. Hop. Buni orqasidagi tunukachalar ham bir zo'r. Mana ustidagilar tayyorlanyapti. Qorva. Shogirdni zo'ri-da bu. Necha yoshsan, Behroz? 12. 12 yosh. Ha, mayli. Kimga kerak bo'lsa, mana shu pastdagi raqamlarga telefon qilib zakaz beraverasizlar, biza tayyorlab beraveramiz.